Hurmatli mijozlar, sizlarni o'ylab narxini 140 ming qilib yubordi. Bomba narx. Maktab mavsumini bomba narxda boshladik. 20 ta model, har bir modelida 4 ta rangdan. Tushing, operator, bitta обзор qilib yuboramiz. Keling, yana bitta modelimiz, operator. Step on the Brave degan model, ruchkalari temir, orqalari, mana oldilari. Lekincha qiziq model ekan, men o'zimga ham yoqdi. Mana oldida ajoyib cho'nchaklari bor ekan. Mana ikkita xonali ekan bunisi. Mana. Operator, yaqinroq keling. Mana orqalari, zamoklari juda baquvvat, noutbuk soladigan joylari ham bor. Modellari xullas har xil, juda chiroyli modellar kelgan. Hammaga men o'ylaymanki ma'qul bo'ladi. Mana bunisi ushlaydigan joyi temirli. Ko'pchilik har doim aytadi, lattali bo'lmasin, temirli bo'lsin deydi. Mana temirligi ham kelgan. Ha, aytgancha, o'ptimchilarga ham bor, chunki soni cheklanmagan. Hurmatli obunachilarimiz, Telegram kanalimizga obuna bo'lib olinglar, chunki buni hammasini rasmi o'sha yerda bor. Hurmatli mijozlar, bunaqa ryukzaklar faqat Chimadan Light'da bomba narxda bo'ladi.